Avvalambor assalomu alaykum. Bugungi videomiz yana Scratch. Bugungi videomizda duplikat nima u? Nima u duplikat degan savolga javob beramiz. Duplikat bu biron narsani ko'paytirish, kopiya degan narsani bildiradi. Nu ketdi. Biz mana shu Scratch yaramazchani duplikat qilamiz. Ketdi. Birinchi bo'lib next costume. Kichkinlashtirildi. Sizlarga yaxshiroq ko'rinishi uchun chekattirdim. Move bu yurgizadi. Bizga nimaga men har doim mana shuni ishlatishni yoqtiraman. Har doim. Albatta bu kerak bo'ladi. Hozir bizga forever. Bunday qilsam qaranglar. Bunday qilsam o'ta tez bo'ladi. Oyoq o'ta tez qimirlayapti, to'g'rimi? Mana shuning uchun to'xtataman. Shu navbatdan men mana bu narsani qo'yaman. Bu yerdagi har bitta narsani sizlar bilan o'tib beraman. Albatta sizlarga o'tmasam bo'lmaydi. Hop. Hop, hozir. Hop, biz buni bir qilib qo'ysak bo'ldi. Keyin mana uni qilamiz. Va bizda tayyorki, tadam. Bizga xuddi shu narsa keladi. Va albatta videoga like bosishni unutmang. Qolgan keyin boshqa videolarni ham chiqarish